yağını. Keyin nima qilaman? Keyin bu ipni ozgina tortamiz. Kichkinaroq bo'lishi uchun. Keyingi qiladigan ishimiz endi bu savatchamizni tagi bo'lsa biz ustiga ustki qismiga chiqamiz. Buning uchun nima qilaman? Shu bittasini olaman va shuni olaman. Birinchi qatorda bu petlamizni ham ichkarisiga kirgizib yuboramiz. Mana chiqardim. Va to'qidim. Endi ikkinchisini ko'rsataman mana. Shuni birinchisini olamiz. Oldik. Va shu yumaloqni olamiz. Mana. İkalasini ichidan o'tkazdik. Har bittasini shunday qilib to'qib chiqamiz oxirigacha. Mana shu joyini to'qib chiqdik. Endi keyingi ishimiz buni ozgina chiqaramiz va shu joydan orqaga o'tkazamiz. Endi agar oddiy savatlar bo'lganda, ya'ni ikkinchi qatorini oddiy bularni ichiga kirib to'qib ketaverardik. Endi ozgina boshqacharoq to'qilishi, mana shu to'qilishni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Buning uchun nima qilamiz? Ipimiz bog'da turibdi. Bu ipni shuni ichidan o'tkazib yuboramiz. Bu ipimizni yashirish uchun mana. Endi birinchi qiladigan ishimiz nima qilamiz? Ipni shunday ushlaymiz va shu ustidan kiramiz. Bitta oldik. Olganimizdan keyin buni oldiga bas, orqasidagini pastiga kiramiz. Mana. Va shu joydan orqaga chiqaramiz. Buni to'qaymiz. Mana. Endi shu yonidagiga kiramiz. Mana. Yonidagiga kiramiz. Oldik. Va buni orqasiga. Mana. Yana shu yonidagiga kiramiz. Va buni orqasidagiga kiramiz. Mana bir qatorini to'qib chiqdim. Endi mana oxiriga kelganimizdan keyin yana shu ipini chiqaramiz. Bu emas, shu. Mana shuni ichidan o'tkazamiz orqa tarafga. Va yana har doimgidek qilganimizdek bu ipni ichidan shunday qilib o'tkazamiz. Mana bu qatorimiz tayyor bo'ldi. Endi keyingi qatorga chiqish uchun nima qilamiz? Endi keyingi qatorga chiqish uchun yana shu tepasidan kiramiz. Bu tarafdan olamiz. Oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz shuni mana shu joyda ko'rinib turibdi. Joyi. Mana shu shu joyga kiramiz va bu orqasidan olamiz. Va shu bunga bas. Mana bunisiga bas. Bu yonidagiga yana bir marta kiramiz. Mana. Shu orqadagiga chiqaramiz orqadagidan. Shunday. Ammo tona. Yangi o'rgangan qizlarimiz uchun ozgina qiyin bo'lishi mumkin. Lekin juda chiroyli ko'rinadi va qattiq savatcha bo'ladi. Mana ikkinchi qatorimizni ham tugatib oldik. Endi keyingi 3-qatorda men qizil ip bilan
to'qiman. Shuning uchun sizlarga ham ipni ulashni o'rgatmoqchiman. Buning uchun mana ozginagina ipni qoldirib, shu joydan kesamiz. Bu ipni bekitamiz. Hozir bekitishni ham qanday qilib ko'rsataman sizlarga. Buning uchun mana bu birinchisidan bast, ikkinchisiga ipni olib o'tamiz orqa tarafga. Buni ko'p agar mana videolarimni to'qigan bo'lsalaring, ko'p videolarda qilganman. Shunaqa yo'lda bekitishdi. Juda ham chiroyli ko'rinadi tepadan qaraganda. Va to'qiyotganda adashib ketmaymiz, petlalarimizni yo'qotib qo'ymaymiz. İçiga bir joyga yashirib qo'yaman ipini. Keyin qizil ipini uleyman. Endi keyingi rang ipni qo'shamiz. Buning uchun yana ipimizni shunday ushaymiz. Bunday qo'yamiz. Va keyingi qiladigan ishimiz shu tepasidan kirib ipni olamiz. Bu orqaga qaytib shu joydan ipni chiqaramiz. Bu orqasidagini ham ichidan yurg'izib ketamiz. Mana. Agar sizlar shu ipni ichkarisida bir joyga bog'lab qo'ysalaring ham bo'ladi. Chiqib ketishdan xavotir olsalaring. Mana buni ham xuddi shu yashilda qanday qilib to'qigan bo'lsak, xuddi shunday qilib to'qib ketamiz. Faqatgina boshqacha ip aralashtirganimiz uchun ozgina chiroyliroq ko'rinish bo'ladi. Mana qizlar, men ko'rib turganingizdek, ikkita yashil, ikkita qizil, yana ikkita yashil qator to'qidim. Men ko'rsatish uchun qilganim uchun kichkinagina shada tugataman. Kim xohlasa shunaqa katta savatcha ham to'qishi mumkin. Juda ham yaxshi va ko'p narsalarni qo'yish uchun ham uyda juda ham chiroyli turadi. Endi oxirida nima qilamiz? Mana oxirida tugatish uchun shu tarafda yana ipimizni orqa tarafga o'tkazamiz. Mana faqat o'tkazganimizdan keyin bizgina kattaroq qilib o'tkazamiz. Endi mana bu tarafda shu joydan pastga tushiramiz bu ipimizni. Mana. Shunday qilganimizdan keyin bu emas. Shu krючокdan kiramiz, shu petladan bu ipni kirgizamiz. Mana. O'zgina boshlaring qotirishi mumkin. Keyin bu ipni bundan chiqaramiz. Mana chiqardik bu tarafga. Endi ikkinchisiga kiramiz. İkincisini ham chiqaramiz. Va shu birincisini ichidan o'tkazamiz. Bu joyda yana shunday qilamiz. Bundan chiqaramiz. Buni ichidan o'tkazamiz. Bu joyda ham xuddi chiqaramiz. Buni ichidan o'tkazamiz. Mana har birini ichidan o'tkazib bütün chekkalarini to'qib chiqamiz. Mana to'qib chiqdik oxirigacha ipimizni ozgina qirqamiz, kesamiz shu joyda. Va eng oxirini ham ko'rsatib beray. Shu birinchi to'qiganimiz ichiga kiramiz. Mana shunday qilib kirdik. Bu ipni bu tarafdan chiqaramiz. Va tarafga o'tkazamiz. Mana ichida biron joyga qatirib qo'yamiz. Mana qizlar, savatchamiz ham tayyor bo'ldi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr deb qolaman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.